Hey, otursun hey. Abi oturtun hey. Hey, ne var? Piyan. Bekzat Palvan. Böyle işe otursun. Otursun Bekzat Palvan. Böyle, Jaskan zatı birerlerdi. Otur, Jaskan. Ketti kaytaylık değil, keleyle bana. Keleyle, birge oturamız. E otur, e otur. Ana, Kuda kalasın, birinci bile iki iş tabakla çıkayaptı. Mana, man, komada ka. Man, mikrofon giram, dişe palon. İkinci tavuk. Ke, Alişer, tur. Horazm farzandı. Alpami sürüyordu. Jo'raka. Gvardiya nomidan. Qarang. Bir tuya. Hamda makamni nomidan 500 ming xudo xabolingni bersin. Rustam Saidov qaraydi bunga. Og'aynilar, birinchi tavoq Sherali Jo'rayev mashhur jangka palvon kesin. Mana omadini bersin. Alisher palvon bilan Jo'ra palvon Qashqadaryodan. Alisher palvon Xorazmdan. Nima, ey, palvon. Ey. Hey, otururlar. Bu da bir şey dedi. Bunu ne makalasın? Otur, ne makalasın? Hep bir kuram oluşmaysan, yarın kuram oluşmaysan. Otur. Hey, Şirali Cüneyt var mı? Rüstem Ake. Rüstem Ake. Sensiz. Omadini versin ikkala palvonimizga. Xudo iqbolini bersin mana. Zo'r kurash bo'lyapti. Bugun ikkinchi tavoqqa kurashyapti. Jo'ra palvon bilan Alisher palvon. Aka, Rustam aka. Ey, nima aka? Bekzod, Ashka aka. Bir minut. Afti palvon, o'tirib turinglar bir minut. Ey, tomosha qilinglar o'g'ilar. Ey. Ey, ey, Jo'ra. Jo'ra. Alisher, Jo'ra. Alisher, o'rtaga kel. O'rtaga kel, Bahki. Hey, aldım geçe. O'g'illar, yakkabog' İngilizda 8-noyabr kuni katta kurash maydoni bor ekan. O'shanga to'y tuyalari bor ekan 8-noyabr kuni. Agar iloj bo'lsa, to'raga suv puv bering. O'g'aylar, mana shu o'rtadagi polvonlar biri Qashqadaryo, biri Xorazmning zo'r polvonlari. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Hurmat bilan, e'tibor bilan olsanglar bir-birlaringizni. Jo'ra palvon mana, omadini bersin. O'zi bir el klassikni ko'ramiz dedi. Omadini bersin, kalamiz. Zohid palvon mana, Alish palvonni ko'ramiz, Zohid palvon kelmadi. Endi yo'q. Endi yo'q, iltimos. Biladi zoti gvardiya nomidan bir tirik tuya Hamda makam nomidan Miraki Hamda makam nomidan 500 ming so'm 500 ming so'm bekor 1 million so'm agar yana ham olishsa qo'shib boraveramiz faqat yaxshi olsangizlar odamlar tomosha qilsin bitta narsani tuzlab to'g'ri tushuningizlar aka necha qilganlaringiz bilan bir so'm ham pul bermayman Şimdi problemin maşin benamız ki tam. Ama adını versin bana. Alisher Palvon'du. Moğol İslahar Khan'ı boğur mu kendin? 5000 tek yetkizemiz live sonuna gelin.
Jura palvon deyim, omadini bersin akamizni. Undan keyin ham to'y kurashlar bo'lsa, Alisher palvonni Jura palvondan olib beramiz, xudo xolos. O'g'illar, mana xalq talabi istagi. Birinchi tayoq. Tur. O'zbekiston zo'ri, Qashqadaryo zo'ri. Osiyo chempioni. Olti marta Osiyo chempioni, ikki marta jahon chempioni. Bir marta Olimpiya sovrindori, 5-chi o'rinni oldi. Shirali Jo'rayev, O'zbekiston faxri. G'uzor avlodidan, G'uzordan. Samarqanddan Jonka, mashhur polvon. Hozir Pastirxon tumanida turadi. To'rt marta Osiyo chempioni, ikki marta Grand Prix g'olibi. Jahon chempionatida ikkinchi kumush medal sohibi. Bulati zoti Xurram akasining nomidan bir nortiya o'zimni nomimdan 200 dollar. Xudo iqbolingni bersin. Bularga abdi palon qaraydi. Omadingiz bersin. Hayday mashaqqa. Kupayxon Hoji buvani nomidan 50 ming bir tuya 200 dollar 50 ming so'm. Qani nima? Bir qarsoq bo'lsin. Akalar, bir qarsoq bo'lsin og'aylar, Anora akamga ham. Qo'y bolani o'zini Sherxonning nomidan 50 ming so'm. Xurram Sherali aka, Sherali polvonga havas ketgan ekan. Nasibsa shunday polvon bo'lsin. Xurram akam nomidan bir tuya, o'zimni nomimdan 200 dollar, Kupayxon Hojibovni nomidan 50 ming so'm, qo'y bolani nomidan 50 ming so'm. 100 ming 200 dollar bir nortiya. Omadingni bersin. Hayda. Xudo qo'lingni bersin. Odamlar havas qilsin. Mana shunday to'y beray elga deb. Ustam aka. Bo'lanchi. Mana bo'lta bo'lsa, bu super tovoq. Pazi polvon, bo'lta polvon, super tovoq bo'ladi. Yerali polvonga Nima takaning nomidan 200 ming, Hojakamning nomidan Abdin otasi 50 ming, to'y boladan 50 ming, 300 ming so'm pul, 200 dollar bir tuya. Kamerasi. Mama tuyini ishdan chiqdi. Mama tuyini beramiz. Xalq nima qilay? Super tovoqni ham qo'yaymi? Olchiydi. Maladi. Ardi palon nihoyat ehtiyot qarang. Ko'zingiz mashaqqa bo'lsin. Bugun xato qilishga umuman haqqimiz yo'q. Uyg'otjon. Bekzodjon, o'tir o'rningiz. Blogerlar qolsin, ularga endi nigohda bor. Ikkinchi tavoq. Bir tuya, gvardiya. Bir tuya, ikkinchi tavoq. Hamdam akam nomidan 500 ming so'm. To'yxonadan 500 ming. 1 million bir tuyasi bor ikkinchi tavoqniki. Final qoladi. Oy o'g'aylar. Qanday o'lchayapti? Yaxshi o'lchayaptimi? Bir qarsoq bo'lsa, Sherali Jo'rayevga, Jonka polvonga.
Biladi zote. Nimet akam nomidan Abdi polvonning otasidan 50 ming, to'y boladan 50 ming. Bir moma tigini bor. Hayda! Bir qiziqsin. Va! Hayda! Va! Uy ko'rsatinglar, maladir. Ha, o'g'aylar, ko'pir tog'ni ham qo'yamiz, endi sizlar gaplaringizni olmaymiz. O'zimiz vakolatimizdan o'zimga nima qilaman? Bo'ysinaman. Assalomu alaykum. Olim aka yaxshimisiz? Qanday bo'lyapti kurash? Qashqadaryodan mahalliy polvon, Fazliddin Osiyo chempioni. Bularga Zamat aka qanday bo'lyapti kurash? Zo'r bo'lyapti. Rahmat sizlarga. Rahmat sizlarga. Neçe geçirse yok da? Devam ne? Devam ne? Alisher Palvon nima bo'lyapti? Otchi ham qo'shdi. Roz aytasiz. Bo'lsa, chetdan kelyapti. Palvonlarimiz uch qo'l tashlashadi. Omad palvonlarimiz. Bir qasam bo'lsang katta polvonga, Sherali Jo'rayev mana jangga polvonga. Jo'ra polvonni olish polvonga bir qasam. Palvonlarimizning oxiri qul. Sheral palvon, shox-shox, bolta-bolta, shox-shox olishingizda. Aka, sizlar butun O'zbekiston taniydi. O'zbekiston sizlar bilan faxrlanadi, aka. Iqtidori bo'lsin. Aka, palvonlar bo'lagan, doim rozi bo'lsin. Nechega yo'q kelyotmasiz? Deb qo'ydi. Aka olish. Ey, mana qayerda Shahzod deydi, bakovul bor, nima bor? O'tir og'a. O'tir. Olishyapman. Olishing aka, o'xir. Men emas, men olishyapman. Yo'q, nechada? Başka Yahya İmam Volças mı Yahya İmam mı Surxondaryo? Yoningdan berasansa yonimdan beraman. Ey Jo'ra. Alisher mana olsammi yo'qmi? Ey Jo'ra. Olish shu bilan. Dakkan savolish. Bo'lmasa Alisher zotini beraman. Davay, agon. Omadini bersin ikkala palvonimizga ham. Ko'rdilaringiz mana. Tavoq. Olish takansa. Odamlar zeriksa keyin o'zlari kishonalaringni ko'ring. Xolosa yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Sherzod Nazar.
Tutkun aka, Sherzod qani? Sherzod Nazar. Qara bakovul, bakovul qaray. Likdan qo'rqaman. Alisher polvonni Turkiya 100 dollar pulini beraman. Ket nima satsin? Bering, olib ketiyani. Hozir bo'ldi. Ber. Endi borki. Ey, mana, ey ustozlar. Agar tatamida yo'q kurashda jura, birinchidan qo'l ko'tarma. Yaqtagi kallamga kirdimi, erkaksan? Kallamga kirdimi yaqta? Ey, bilaman. Bir tiya 100 dollar zotini bering. Bo'l. Sherza dukamni nomidan 100 dollar bering deyapman. Dinamayin. Ana omadini bersin. Alon akalarimizni. Alishjon omadingni bersin. Hamma ham ukam, hammamiz senga o'xshagan aka ukamiz omadingni bersin, uyling ravon bo'lsin. Zot olur. Alloh akbar. Xudo bersin. Bir qarsak Husayn. Alonlarimizga nasib bo'lsin. Do'stlar, Alisher Polvon piyasi berildi.